Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Amma ba'd. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Evvelen bar sözümüzün iptidası da yaratken perverdigara alemge hamdü sana Peygamberimiz Muhammed Mustafa'a salavatü selamlar yollegen halde başlayımız. Zira inki Allah özünün nuru rahmetiyu misli körülmegen ilmi hikmetu çeksiz kudret ve sen'eti bilen bütün varlıkını, mevcudatı, mahlukatını, çeksiz kainat sahrasını yu, onun içi de zerre miskalça bop kalkıp durgen yerini, başka hiç bir cayda uçuramaydıgan ve tapılmaydıgan, unumdar ve hasıldar topraklıkı bir yerini bizning ayağımızın tege töşep koygen, tepemizden kuyaşını yu ayını, gegen planetelerini, başka biron bir tarafga adashib ketib qolmaydigan qilib doimiy turadigan qilib bizning xizmatimiz uchungina bo'ysundirib qo'ygan barcha yaratgan narsalarning ichida insonni aziz va mukarram va mukammal qilib yaratgan unga aql va ilm berib boshqa mahluqlaridan afzal va ustun qilib qo'ygan iymon va islom bilan ikki dunyoda aziz va mukarram bo'lishlikka taklif qilgan Alloh taologa beqiyos hamd va sanolar va u zotning ulug'ligiga munosib ta'zimlar va biz bandalarga ko'rsatgan izzat ikromiga yarasha shukronalar bo'lsin. Va payg'ambarimiz Muhammad Mustafa butun insoniyatni yolg'iz Allohgagina ibodatda va itoatda bo'lishlikka da'vat qilgan ibodatli va itoatli Xudoni ko'rmasdan turib unga iymon keltirib ishongan, oxiratga hali bormasdan turib oxiratni ikkala ko'zi bilan ko'rganday mukammal ishonch bilan oxiratga taraddud ko'rgan bandalarga jannat degan eng oliy maqomli joyning xush xabarini yetkazishlik uchun payg'ambar qilib tanlangan payg'ambarimiz Muhammad Mustafa'ga salovat va salomlar bo'lsin. Mana bugungi mavzumiz dolzarb mavzulardan bo'lgan Milletler ara, dinler ara, tatuvlik to'g'risida to'xtalib biroz ma'lumot berib o'tamiz. Avvalambor Alloh taolo o'zining dinini nozil qilar ekan, bu dinda insoniyatni tarbiyalashlik uchun insoniyatning orasida bir-biriga bo'lgan mehr-oqibat va unsu-ulfatda bo'lishlikni ziyoda qilishlikni targ'ib qilishlik uchun o'zining dinini nozil qilar ekan. Şunu üçün özünün kelamlarında şunday merhamet kıladiki Estağudu billah Ya eyyuhel nasu inna khalaqnakum min zekari ve unfa ve cealnakum şu'uba ve kaba'ila lita'arafu Allah Ta'ala özünün kelamında şunday merhamet kıladiki Ey insanlar biz sizlerini bir ota ve bir anadan yarattık ve türlü millet ve türlü kabilelerge bo'ldik. Buni shuni uchun qildikki, li ta'arafu bir-biringizdan ma'rifat hosil qilishligingiz uchun biz sizlarni turli tuman millatlarga va turli tuman tillarda gapiruvchi turli rangdagi bo'lgan xalqlarga qabila-qabila qilib bo'lib qo'ydik deb Alloh taolo mana shuncha millatlar shu qabilalarning barchasining avvali bitta ota va bitta onadan bino qilingan ekanligi, yaratilingan ekanligi va ularning orasida bir-biriga bo'lgan mehr-oqibatda bo'lib aka-ukaday inoq ittifoqlikda bo'lishligi uchun mana shuni eslatib bizga tayin qilib aytayapti-ku, sizlar hammalaringiz birodar sizlar avvallaringiz bitta ota va bitta onadandir deb bizga mana shunday dinimiz bir-biriga aka-ukaday mehr-oqibatli bo'lishlikda bag'ri keng bo'lishlikda birini yomon ko'rib birini yaxshi ko'rishlik uchun emas, zo'rrog'i kam zo'rrog'ini ezib o'ldirishlik uchun emas, buning sababi turli tuman qilganligining sababi li ta'arafu ma'rifat hosil qilishligingiz uchun bir-biringizdan bu millatda bo'lmagan ma'rifatni boshqa bir millatda bilib olishligingiz uchun dunyoviy va diniy taraqqiyot va taqaddumda bilmagan narsangizni boshqa bir millatdan bilib olishligingiz uchun ma'rifat hosil qilishligingiz uchun bir sizlarni turli tuman millatlar va qabilalarga bo'ldik deb bizning dinimiz dinlar aro, millatlar aro, xalqlar aro bir-birini aka-ukaday inoq ittifoqlikda bo'lishlikka targ'ib qilguvchi bag'ri keng bo'lishlikka targ'ib qilyapti dinimiz. Alloh subhanahu va taolo o'zining kalomida
Mana shunday dinlar aro bag'rikenglikka taklif qilishligi mo'min musulmon bo'lgan Allohning diniga e'tiqod qilyotgan odamlar mana shunday tushunchada bo'lish kerak ekanligini, xalqlar aro bir-biri bilan inoqlikda, ittifoqlikda bo'lish kerak ekanligini o'zining oyayi karamasi bilan alohida bir oyat nozil qilib, bandalarim mening huzurimga kelganda biz bulardan bexabar ekanmiz demasligi uchun xabardor bo'lsin deb nozil qilgan kalomi Qur'onda mana shunday ogohlantirish berib o'tmoqda. Albatta bu millatlar aro totuvlik to'g'risida bizning ota-bobolarimiz ham, ulug' faylasuflarimiz ham millatlar aro, xalqlar aro bu millat boshqa bir millatning tilini o'rganishlikkacha targ'ib qilib, shunday hikmatli so'zlarida Avaz O'tar bobomiz ham aytganki, har tilni biling, endi bani odama jondir. Til vositayi robitayi andin olam ayondir. G'ayri tilini bilgani sa'y qiling siz yoshlar, chun ilmu hunarlar rivoji andin ayondir deb bu millat boshqa bir millatning tilini ma'rifat hosil qilsin. Bu millat o'zining dunyoviy taraqqiyot va taqaddumida bilmagan narsasini boshqa bir millatdan, boshqa bir xalqdan bilib olsin va Alloh taolo bitta millatni yer yuziga tarqatib qo'ymasdan turli millatlarni yaratishlikka qodir ekanligining ma'rifatini bilib qo'ysin deb Alloh taolo mana shunday turli millatlarga, turli qabilalarga bo'lib qo'ygan ekanligi va bularning barchalarining avvali bitta otasi va bitta onasi ekanligini, shulardan tarqalgan barchasi aka-uka, amaki ekanligini bilib olib, mana shunga yarasha munosabatda bo'lish kerak ekanligini dinimiz targ'ib qilyapti. Va yana bir dolzarb mavzulardan bo'lgan bir mavzu Alloh taolo o'zining kalomida butun insoniyatni yaxshilikka, hidoyatga boshlashlik uchun, insoniyatni tarbiyat qilishlik uchun Qur'onni nozil qilar ekan, payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamni yo'l ko'rsatguvchi, hidoyat qilguvchi, bashorat berguvchi va ogohlantirguvchi qilib payg'ambarni jo'natgan ekan, o'sha payg'ambarimiz dolzarb mavzulardan bitta mavzusiga, ya'ni bu ham bo'lsa o'z avlodlarimizni tarbiyali, odobli, axloqli qilib tarbiyalashlarimiz uchun dinimiz nihoyatda katta e'tibor bergan. Bu ham bo'lsa payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, "Allimu avladakum va alzimu adabahum." Bolalaringizga ilm o'rgating va ularning odobini o'zingizga lozim tuting deb mana shu hadisda payg'ambar alayhisalom ikkita narsaga e'tibor berishligimiz zarur ekanligini, bolalarimizni dunyoviy diniy ilm bo'lsin, ularga ilm o'rgatishligimiz zarur ekanligi va bu ilmning o'zi kifoya qilmasdan balki ularning odobiga ham e'tibor berishligimiz nihoyatda zarur ekanligini, shundagina mana shu ikkita narsaga e'tibor berilinsa komil inson tarbiyasi mukammal bo'lgan bo'lishligini payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'zining hadislarida aytib o'tgan. Agar bir tomonlama faqat ilm berib, ilm bilan mashg'ul bo'lib, uning odobi, axloqi, muomalasi, madaniyatiga e'tibor bermaydigan bo'lsak, insonlar bilan muomala madaniyatiga e'tibor bermaydigan bo'lsak, xulqini uning go'zal bo'lishligiga kerakli bo'lgan tarbiyalarni vujudiga singdirmaydigan bo'lsak, albatta biz bu ilmning o'zi bilan muvaffaqiyatga erisha olmaymiz. Chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, jama alul fata bil ilmi wal adab la bil malabisi wan nasab. Insonning ko'rkam va chiroyli bo'lishligi uning olgan ilmi yu odobi bilan bo'ladi, kiygan kiyimi yu kazo kazo odamning farzandi ekanligi bilan chiroyli bo'lmaydi. Chunki inson naqadar eng so'nggi rusumdagi kiyimni kiygan bilan, eng mukammal bo'lgan mashinalarni mingani bilan uning xulqi, odobi chiroyli bo'lmasa, albatta odamlarga xulqi go'zal bo'lmaganligi uchun yoqmaydi, odamlarga ozor beradi. Shuning uchun albatta dinimiz ham ilmli bo'lishligi, ham odobli bo'lishligini insonlarga, bu farzandlarni tarbiyat qilishlikka, ummatga tavsiya qilyapti. Demak, xulq, odob, ilm buning hammasi birgalashib insonni komil inson bo'lishligi uchun eng kerakli bo'lgan omil bo'lganligi uchun dinimiz ham xulqqa, ham odobga, ham ilmga e'tibor berib insonlarni albatta to'g'ri hidoyatli yo'lda bo'lishligi uchun targ'ib qilyapti. Shuning uchun biz dinimizning nima ikki narsani bizga taklif qilgan bo'lsa, albatta unga e'tibor bilan qarashligimiz, o'zimizning dunyoviy, uxroviy amallarimizda o'zimizning manfaatimiz uchun qilgan bo'lamiz. Nimaiki narsadan dinimiz bizni qaytargan bo'lsa,
o'shanga e'tibor berib undan qaytsak, ham dunyomizda baxti saodatda, ham oxiratimizda Allohning roziligi bo'lgan jannatga kirishligimizga sababchi bo'lgan narsa dinimizga quloq solishlik, odob axloq me'yorlariga amal qilishligimiz, odamlar bilan muomala madaniyatimizning go'zal bo'lishligi albatta bu dinimizning talablaridan, takliflaridan bo'lgan bir amal deb qabul qilishligimiz zarur bo'ladi. Ve ahiru davana anil hamdulillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala rasulihi Muhammed ve ala alihi ashabi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.